Assalomu alaykum do'stlar, salomlar, salomatmisizlar. Sizlar. Demak, biz ham bu YouTube kanalimiz strategiyamiz bot bo'yicha bizda o'zi strategiya beradigan bot yaratdik. Demon Games bot degan Telegram kanal. Bu har qanday gamesga tizimli versiyasini chiqarib beradi. Bolachilar bo'lsa, to'g'ri bilsangizlar bilan silkasi Telegram silka kapsulasida qoldiramiz. Undan boshqa biz ham ko'rib turibsizlar ekraningizda +77 promo kodi bor. Bir depozitingiz uchun barcha bookmaker uchun $500 bonus beradi. Undan boshqa dushanba va juma kunlari promo ballar beradi. Yuna promo ballarni sotib olsangizlar beradi. Kuponga va boshqa narsaga gamslarga ham sotib olsangizlar beradi promo ballarni 1 eurodan ziyod. Demak, hammaga omad tilaymiz.